Assalomu alaykum, qadirdon muxlis, siz bilan turfa olam. 2021-yilning 12-iyul kuni Moskvada Markaziy Osiyolik muhojirlarning ommaviy to'qnashuvi yuz bergan. Moskvada Kuzminki hududida mazkur mushlashuvda umumiy 150 nafarga yaqin kishi qatnashgan. Ijtimoiy tarmoqlarda mojaroga shaxsiy adovat sabab bo'lgani qayd qilingan. Janjal soat 19:00 larda boshlangan, so'ng mojaro ishtirokchilarining har biriga qo'shimcha kuchlar yetib kelib, katta to'qnashuvga aylangan. Pichoqlangan va kaltaklangan, shuningdek bir necha kishi jarohat olgan va ular birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish uchun kasalxonalarga olib ketilgan. Voqea guvohlarining so'zlariga ko'ra, mojaro paytida to'xtab turgan bir nechta mashinalar ham zarar ko'rgan. Politsiya mushlashuvning 20 ga yaqin ishtirokchilarini hibsga olgan. Ichki ishlar vazirligi migrantlar to'qnashuv sabablari va hibsga olinganlarning soni bilan bog'liq bo'lgan aniq faktlarni bayon qilmagan. O'zbekiston Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ushbu ommaviy mushlashuvda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ishtirok etmagan. Ushbu to'qnashuv sabab yuzlab Markaziy Osiyolik migrantlar politsiya mahkamalariga olib ketilgan. Ayni paytda ommaviy janjalda qo'lga olinganlar ishi sudda ko'rilmoqda. Ichki ishlar vazirligi qo'lga olinganlarga jarima va Rossiyadan deportatsiya qilish chorasini qo'llashini ma'lum qilgan. Huquq himoyachilari muhojirlarning haq-huquqlari buzilayotgani to'g'risida kuniga yuzlab shikoyatlar tushayotganini ta'kidlashmoqda. Rossiya rasmiylari esa bu nizoga keskin munosabat bildirgan. Jumladan, Davlat Dumasi vitse-spikeri Pyotr Tolstoy yuqoridagi vaziyatga izoh bildirarkan, Rossiyaga kelgan ishchi migrantlar mamlakat qonunlarini yodda tutishlari va unga amal qilishlari, shuningdek, ular mehmonda ekanliklarini unutmasliklarini eslatgan. Eslatib o'tamiz, Rossiyaning qurilish maydonlarida muhojirlar yetishmasligi muammosiga Rossiya hukumati turli tomondan yondashib ko'rdi. Mahbuslarni va hatto nafaqaxo'rlarni jalb qilish ham taklif etildi. Hozircha bu takliflar migrantlar o'rnini bosadigan darajada to'la ijobiy natija berganicha yo'q. Ishchilarga eng ko'p ehtiyoj sezayotgan tarmoq Qurilish vazirligi migrantlarni Rossiyaga charter poyezdlarda olib kelishni taklif qildi. Turfa olamda qoling, eng kerakli ma'lumotlar hali oldinda.